Yigit qizlar bandligi va bu orqali ularning daromad topishlarini ta'minlash borasida so'nggi yillarda amaliy ishlar qilinyapti. Ammo bu borada talay muammolar ham borki, ularni hal etish bo'yicha mas'ul idora vakillarining jonbozligi har qachongidan ham muhimdir. Shu mavzudagi navbatdagi lavhamiz poytaxtimizning Yashnobod tumanidan tayyorlangan. Ayni paytda Yashnobod tumanida 255 mingdan ziyod fuqaro istiqomat qiladi. Ularning 29%ini 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yurtdoshlarimiz tashkil etadi. Bugun mamlakatimizda olib borilayotgan yoshlarga oid davlat siyosati Yashnobod tumanida ham amalda o'z ijobiy natijasini beryapti. Masalan, Maftuna Zokirova kasb-hunar kollejini tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. O'zi ham shu sohaga qiziqadi, lekin oilaviy sharoiti kelishmaganligi bois tikuv mashinasi olishga imkoniyati yo'q edi. Tuman hokimiyatiga qilgan murojaatidan so'ng Maftunaning ushbu masalasi ijobiy hal etildi. Unga yangi tikuv mashinasi hadya qilindi. Nozila Nabiyeva 2003 yilda tug'ilgan. Maktabni tugatgach, oliy o'quv yurtiga kirish uchun hujjat topshirdi, ammo omadi chopmay, imtihonda yetarlicha ball to'play olmadi. Shundan so'ng bir muddat bekor yurdi va bandligini ta'minlashda amaliy yordam ko'rsatishlarini so'rab tuman hokimiyatiga murojaat qildi. Uni o'zi yashab turgan Behzor mahalla fuqarolar yig'iniga jamoatchilik asosida ishga qabul qilishdi. O'qishga kirolmaganim sababli ishlash maqsadida Behzor mahallasiga murojaat qildim. Behzor mahallasi raisi murojaatimni yerda qoldirmadilar. Ko'rib chiqib, jamoat inspektori yordamchisi lozimiga ishini taklif qildilar. Tumanning Nodira mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Sitora Shokirova 21 yosh. U 2020 yilda Toshkent qurilish kollejini tamomlaydi. Lekin o'z kelajagini qurilish sohasida ko'ra olmagach, tuman hokimiyatiga murojaat qilib, qayta kasb-hunar o'rganishga istagi borligini bildirgan. Unda oshpazlik sohasiga qiziqishi yuqori ekanligi inobatga olinib, tumandagi monomarkazda qayta kasbga o'qitilishiga yordam ko'rsatildi. Men hokimiyatga murojaat qildim. O'qishga yubordilar monomarkazga. O'tda o'qib bo'ldim. Hozirda mahallamizdagi xandonachilik sexida ish o'rganyapman. Shu sohani yaxshilab o'rganib olib, kelajakda o'z xandonachilik sexim ochmoqchiman va o'zimga o'xshagan yoshlarni ish bilan ta'minlamoqchiman. Yana bir qahramonimiz Yasmina Ravilova Toshkent iqtisodiyot kollejini tamomlagan. Oliy o'quv yurtida o'qish istagi borligi sabab universitetga hujjat topshirdi. Lekin uning omadi ham biroz chopmay, imtihonda yetarlicha ball to'play olmadi. Shundan so'ng Yashnobod tuman hokimiyatiga ish so'rab murojaat qildi. Yasminaning bu murojaati ham ijobiy hal etilib, Shohsanam mahalla fuqarolar yig'iniga jamoatchilik asosida ishga joylashtirildi. Oliy o'quv yurtiga kirolmaganim sababidan vaqtim bekor o'tmasligi uchun o'zim tug'ilib o'sgan mahallaga, Shohsanam mahallasiga murojaat qildim. Shu sababdan Shohsanam mahallasi meni murojaatimni rad etmasdan monomarkazga yo'llanma berdilar o'qib chiqish uchun. O'qib chiqqanimdan keyin 2-apreldan boshlab Shohsanam mahallasidan mehnat inspektori sohasida ish taklif qilishdi. Umuman olganda, bugungi kunda mamlakatimizda yoshlar uchun yaratilayotgan sharoitlar ularning kasb-hunar o'rganishi hamda ishga joylashishida qo'l kelmoqda.